Necati Şaşmaz ve Özgü Namal Kaşkırlar Mekanı filmde. Rollerde Selçuk Yöntem, Oktay Kaynapca, İpek Tenolcay, Müge Ulusoy, Gürkan Uygun, Osman Vöber, Nihat Nikerel, Sefa Zengin, Hande Kazanova, prodüser Osman Sinav. Rosa charchaganda Maximilian Kolyardi esa millatimizga xos mehmonnavozlik namunalari ko'rinmasdi. U bu yerga nega kelganini esladi. Illuminati. Yarim kechasi bezovta qildik, ammo bu biz uchun juda muhim. Hozir ishxonamga kira olmayman. Ama bitta laboratoriyani bilaman. Natijasini olishga qancha vaqt ketadi? Kamida 2 soat. Tayyorlanib borishimni qo'shsak, ertalabga boradi. Aniqlashingiz bilan menga qo'ng'iroq qiling. Soch namunalari ota-bolaga tegishlimi yo'qmi, bilaylik. Men o'z istaklarimni amalga oshirish uchun emas. Meni chaqirgan butun insoniyatning va kelishuv ehromimizning otasi buyuk Bahometning istagini bajarish uchun keldim. O'rningdan tur. Ukamizning bizga xiyonat qilib qilmaganligini aniqlash uchun bir joyga to'plandik. Iddaoga ko'ra ukamiz 7 muqaddas qoidalardan birini buzgan. Birodarlari dushman bilan olishayotganda ularga yordam bermabdi. Da'vosiga ishonchsizlik qilgan. Nega mendan xavotir olyapsan? Bu nima deganing?
uyingga tashlab kelay deb qaysarlik qilding. Mana men bilan kelding-ku. Xayrli kech. Yigitlar senga qarashyapti. Hech bo'lmasa salomlashsang bo'lardi. Kirasanmi, yo'qmi? Senga nima bo'lyapti? Hech narsa. Qanaqasiga hech narsa? Tirik murda deysan. Tirik murdaman. Meni yana qayerga olib kelding? Yaqinlaring bilan tanishishni istayman. Men o'liklarni nima qilaman demadingmi? Mana senga tirik eng yaqinim, juda muhim odam bilan tanishtiraman. U doktormi? Kuchli mutaxassis odam. Bir dunyo operatsiyada qatnashgan jarroh sifatida. Xonaga kirgunimizcha gapirma, tushundingmi? Shubayda tinchlikmi, Erxon? Nima, uxlayapsizlarmi? Bu qanaqa navbatchilik bo'ldi? Adnan, yonimda xonim bo'lmaganida senga ikki og'iz gapirardim. Bu xonim kim? Me'mati og'ani eski tanishi. Eshitib ko'ngil so'rashga kepti. Qanchalik eski? Men tanimayman. Ko'zing ko'r bo'pti. Meni ham tanimayapsan. Yeb-yeb uxlaysan. Bo'pti, men ko'rmadim. Sizlar ham ko'rmadinglar. Marhamat, xonim afandi. Erxon, jinni bo'ldingmi? Ha, jinni bo'ldim. Seni ham yaqiningni shu ahvolga solishsa, aqling qolarmidi? Kim bu? Nima bo'lgan? Bu ahvolga qanday tushdi? Senga ochiq aytaman, Nina xonim. Rus bo'lganingda sen bilan ishim bo'lmasdi. Ayniqsa bu hodisadan keyin. Qanaqa rus? Uzoq hikoya. Seni bu yerga olib kelishimiz sababi Memati og'a baxtli ekanimizni ko'rsin va ko'nglida yashashga bo'lgan intilish kuchayib, bu jihozlarni otib yuborsin. Ko'zlarini ochsin, oyoqqa tursin. Memati nima degani? Memati yakun degani. Ammo baxtli yakun degani. Memati kim? Polat og'aning o'ng qo'li, ikkinchi odam. Polat og'aning xo'jayimmi? O'z nomi bilan og'a. Nega tushunmaysan, Nina? Xo'jayin nima degani? Kechagina kommunizmdan chiqib, bugun kapitalizmga kirdinglarmi? Xo'jayin ishchi, proletariat, burjua, qul, hukmdor. Ey Xudo. Xudoga shukr. Qaytdingizmi, Memat og'a? Hamshirani oyog'i qutroq keldi, shundaymi? Sizni yarim yo'ldan qaytardi. Polat. Og'a qayerda, Erxon? Gaplashishni istaysanmi? Aslida juda ham istayman. Gapir. Ammo meni tergamaysan. So'z beraman. So'ragan narsalarimga aniq va to'g'ri javob berasan. Sendan biror nimani yashirganmanmi? Men yashirgan bo'lsam-chi, sira o'ylab ko'rganmisan? Sen ko'p narsani yashirgansan. Meni jinni qilma. Nimangni aytibsan menga? Men so'rayman, sen surishtirmaysan. So'ra.
eshik ochilsa-yu, ichkariga bir odam kirsa. Men alaman desa nima qilasan? Anchadan beri shuni o'ylayapman. Menimcha oldin sen o'ylab ko'rishingni kutdim shekilli. O'zing mendan so'rashingni. Nimani? Elif. Boshqa yashirib yura olmayman. Polat, mendan nimani yashiryapsan? Alina. Ali qayerda? Shu yerda. Polat, bunday qilma. Men bilan hazillashma. Elif, men... Men alaman. Senmisan? Menman. Nega bunday qilding? Vatan uchun. Ali shularga munosibmidi? Eshik ochilsa-yu, Ali ichkariga kirsa, bilasanmi nima deyman? Shuncha voqeadan keyin qaysi yuz bilan oldimga kelib, men Aliman deyapsan deyman. Otasining qoraxonli ekanligini bilgani uchun kelganini aytaman. Bu hali aniq emas. Polat, biz qilayotganimiz faqatgina rasmiyatchilik. Alining otasi qoraxonli. Bunga 100% aminman. Ali meni kuzatib yuribdi. Bularning hammasini biladi. Agar qarshimga qoraxonlining o'g'li sifatida chiqsa, shunchalik past ketsa. Meni otam Marota. Onam Nazifona. Men Mehmet Qoraxonli va unga o'xshaganlar tufayli sizlardan ajraldim. Uni kechiramanmi? Shuncha azobning yagona javobgari u emasmi? Yo'q, u emas. Menga azob bergan u emas. Sensan. Elif. Ishon, sen azob chekkan har onda men sendan ko'ra ko'p azoblandim. Sen azob nimaligini bilmaysan. Sen azob chekmading. Bir yolg'onga ishonding. Sen haqiqat nimaligini bilmaysan. Sen sevgiling o'lishi nimaligini bilmaysan, Ali. Elif. Bu azobni nima ekanini bilasanmi? Yo'q. Hozir bilib olasan. Uni rostdan o'ldira olaman. Qo'rqma, seni emas. Seni bilib bo'lmaydi. Nega Ali qoraxonlining o'g'li emas deyapsan? O'g'li emas. Ha, siz ishonmadingiz. Buyuk O'rta Sharqda demokratiya kelishiga, bizning iqtisodiy tizimlarimiz qurilishiga,
madaniyatimiz tiklanishiga ishonmadingiz. Shu sababli ozodlik strategiyasiga ko'mak bermadingiz. Dunyo ozodligining tamali Mesopotamiyada qo'yilgan. Lekin hozirgi kunda bir nechta qabila xiridagi boshqaruv bu hududni qon va o'lim markaziga aylantirgan. Siz bu hududda yashovchi inson sifatida buni tomoshabin bo'lib kuzatishingiz mumkin. Ammo bizlar qarab turmaymiz. Har doimgidek dunyoning kelajagini biz belgilaymiz. Sizga ham qarab o'tirmaymiz. Himoyalan. Topdim. Oye. Shunday bedodlik ham bo'ladimi? Hali davlat uchun ishlaydi. Otasi esa davlat dushmani.
Ammo shunday. Davlat bolani olib qochdi ham deylik. Shunday katta davlat dadasi bilan urushdan boshqa vazifa topolmadimi? Qoraxonligiga qarshi yuborsa. Kim bunday deyapti? Balki boshqa ish qilayotgandir. Balki. Yo'q, yo'q. Bu shunchaki bir faraz. Aslida to'g'ri aytyapsan. Aynan aslanga mos narsa. Men bu odamlarga ishonmayman. Mayli, Qoraxonli yomon odamdir. Nargizning nima aybi bor? U bir ona-ku. Oye? Oğlum. Men seni onangman. Nega o'zingni mendan yashiryapsan? Didoringdan mahrum qilyapsan. Umrim senga yetishish orzusida yonib kul bo'ldi, Efi. Yonib kul bo'ldi. Oye. Nohaqmanmi? Bilmayman, Elif. Bunda bilmaydigan nima bor? Hech qaysi ona sababi nima bo'lsa ham farzandidan 30 yilga mahrum qilinmaydi. Meni o'g'limni davlat olib qochsa, qasam ichaman, davlatning birinchi raqamli dushmaniga aylanaman. Senchi? Bilmayman. O'lingni qo'y. Hatto meni olib qochsa nafratlanmasmiding, Polat? Ishon, Elif, bilmayman. Polat, tuzukmisan? Buni umuman bilmayman. Safiya bilan oralaringda nima bor? Hech narsa. Siz meni akamsiz. Menga qara, Safiya. Seni xafa qilishni istamayman, ammo... Yonimga o'tiring. Nega unaqa qarayapsan? Sizga qarayapman, aka. Safiya, bu ish sen bilganda emas. Hamma narsani bilaman. Bu sizning aybingiz emas, aka. Seni akang emasman. Bu dadam bilan sizning orangizda. Meni gunohim nima? Menga siz qaramasangiz kim qaraydi? Iltimos, yig'lama. Soying bor. Shamolladim yoki shamollash arafasidaman. Nega mendan qochyapsan? Qochmayapman. Yonimga ham o'tirmading. Doktorga qo'ng'iroq qilib ko'r, natija chiqibdimikin. Ali Qoraxolaning o'g'li. Peshonaga yozilgan narsa o'zgarmasligini bilaman. Buni bu muqaddas dargohga kirayotganda hammamiz juda yaxshi o'rganganmiz. Men uchun chiqaradigan qaroringizga faqatgina bo'yin egaman.
بیوک ارت شرق لایقسی که ایشانچیم نه بو بارده ایش قلب قلمگنم نه تارچی اترمیم میانه سیزلردن تنلنگن اولادلردن بیتتگن التماسم بار میاندن تماما یوز اوگرمین سیزلرگ لایق اکنلگیم اثباتلش که منگه یعنی بر امکانیت بریم من تقدیرمدن کچکنم یک سیزلر منگه همه نرسانه بردینگلر اما فقط که بر نرسه ایگلی کلالمدم منگه یعنی امکان بریم جانم نستگین جاینگیزده استگین شکلده آلین مرحمت کلین افندم داده قیرده سیز ای خدا اوزین یاردن بیر آیمگه هیچ نرسه قلمسن Uydaymasligimizni sezdi shekilli. Bo'pti, doktor bey. Xabar kutamiz. Natijasi bir soatdan keyin chiqar ekan. Yaxshi, hech qancha qamoqdi-ku. Polat, rostdan ham ahvoling yomon. Kasalxonaga boraylik. Bir soat dam ol, biron nima qil. Shu payt nega qo'ng'iroq qilyapti? Yoningdaligim uchun gaplashmayapsanmi? Alo. Eshitaman. Polat, oyim og'irlashib qoldilar. Dadamlarga tusha olmayapman. Iltimos, yordam ber. Mehmet. Mehmet. Mehmet qayerda? Menga Mehmetni chaqiringlar. Mehmetni chaqiringlar. Keladilar, tinchlaning. Tinchlaning. Alo. Qara, bechora ayol qay ahvolga tushibdi. Bu mamlakatda azob chekayotgan ayol ham ona ham faqat Nargiz qoraxonli emas, Elif. Nargizni ahvoli qalay? Yig'ilishda bo'lgani uchun o'chirgan. Men toza havoga chiqqandim. Yig'ilish davom etyapti. Bo'lar o'sha yerda-ku. Bir narsa bo'lsa menga xabar ber. Chiqsa qo'ng'iroq qilaman. Bu odam qayerda qoldi?
Hozirgina olingan yangilik sababli eshitirishimizni to'xtatishga majburmiz. Sulton Ahmad maydonida joylashgan tosh haykallar yonidan topilgan erkak jasadi taniqli ishbilarmon Mehmet Qoraxonli ekani aniqlandi. Qahva damlatib kelaman. Oshxonadagilar uyg'onishgandir. Yaxshi bo'lardi, Safiya. Iltimos, sut va shakar siz bo'lsin. Eshitaman, doktor. Taniqli ishbilarmon Mehmet Qoraxonli oilali, ikki farzandning otasi edi. Politsiya xodimlari bu fojia bilan bog'liq fikr bildirishar ekan. Mehmet Qoraxonli juda ko'p pichoq zarbalari tufayli hayotdan ko'z yumganini ta'kidlashmoqda. Safiya. Film nodavlat telekompaniyalar teletarmog'i dublyaj studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Nurilla Abdullayev. Filmga aktyorlardan Afzal Rafiqov, Sanjar Sadullayev, Mohira Nurmatova ovoz berishgan. Rejissyor Shamsiddin Husomiddinov, ovoz rejissyorlari Zarif Yo'ldoshev, Pavel Karpov, prodyuser Shahnoza Ahmedova. Yine,